Bir ajoyib sayt topib oldim. Bu saytda xullas nikneymingizni yoki nimangizni, ismingizni yozib turib, qaysi соцсеть larda yoki qaysi saytlarda shunaqa ismga ochilganligini bilsangiz bo'lar ekan. Saytni nomi mana "What's my name" degan ekan. Xullas, bu saytni zo'r tarafi, mana masalan, Babelnet deb qidirganman, поиск berasiz. Bu yoqda уже YouTube'da, Facebook'da, TikTok, qanaqadir saytlarda, Telegramda, masalan, Telegram, o'sha Telegramga meni yo'naltiryapti. Bu meni Telegram, mana. Haqiqatdan meni nimamni ko'rsatib beryapti. Через mana shu chiqargan nimalarni, результат ni nimasiga ustiga bossangiz, прямой ссылка ni berib o'tib ketadi. Bu yoqda уже sayt babelnet.net degan saytlar bor ekan. Xullas, kimga mana shunaqa nima kerak bo'lsa, olib foydalanishlaringiz mumkin. Sayt ajoyib ekan.